ikki kunlar ham ochiq qolib ketdik hatto. Ana ularning yordami bilan biz tirik qoldik. O'zimizni klientlarimiz kasal yo'qib qoladi degan maqsadda bizani ishga olib ketmayapti. Koronavirus pandemiyasi nafaqat butun boshli davlatlar iqtisodiyoti, balki oddiy insonlar hayotiga ham sezilarli zarba berdi. Avgust oyida O'zbekiston hukumati pandemiya mehnat bozoriga jiddiy ta'sir ko'rsatgani va 2 millionga yaqin o'zbekistonlik ishga muhtoj ekanini bildirgan edi. Tabiiy ravishda iqtisodiy turg'unlik mehnat bozorida eng kam himoyalangan qatlam. Kunlik yollanma ishchilar yoki xalq tilida mardikorlar atalmish insonlarni og'ir ahvolga solib qo'ygan. Yollanma mehnat bilan 25 yildan beri kun kechirib kelayotgan Umida Jumanova pandemiyaga qadar va hozirgi hayot haqida hikoya qiladi. Oldin men bu o'zimizning Chorsu bozorimizda guruch sotardim xorazmliklarni. Undan keyin keyin oborot qilamiz deb mana shu kunlikka chiqib ketdik. Kunligimiz juda chiroyli daromad beraverdi-da. O'shanga qiziqib ketib, hozir spesialisti bo'lib ketdik. Generalni o'borgani ham, boshqani ham, ishlarni ham, hamma kir yuvishmi, boshqa to'y pasudoma ekanmi, prezidentskiy apparaturalarmi bizdan qolmaydi u ishlar. Oynalarni yaraqlatib, chiroyli nima pullarda kelib, shuni chiroyli ishlaydigan bo'lib ketdik biz bu yerga. Turmushimiz juda chiroyli bo'lib boryapti, mana o'lgur karantin paydo bo'lib qoldi. Karantin bo'lib, endi yaxshi ko'tarilib ketayotgan vaqtimizda biz mana shunday nima bo'lib qoldik-da, to'siqqa urilib, juda og'ir ahvolda bo'lib qoldik. Quyichirchiq tumanida yashovchi Umida opa kuchaytirilgan karantin davrida o'z-o'zidan ishsiz qolib ketgani va muqarrar ochlikdan qanday qutulib qolgani borasida shunday deydi. Bizani uyimizda-chi, mana shu oborgan ishlarimiz, nimamiz, mahsulotlarimiz 10 kun, 15 kunga yetdi, undan keyin 8 kunlar ham ochiq qolib ketdik hatto. O'zimiz tomonidan 2 gektar paxtani oldim. Kichkina paxtalarni kattakon qilib chopdik, bolam bilan ikkalamiz ishladik, o'sha ishlab klasterdan yer olib, hozirgacha paxtani topshirib, terib topshirib, godovoyiga ham tayyorgarlik ko'rib, endi yana mardikorga keldim. Shu ishga majbur, lekin ocham qoldik, majbur bo'ldik. Oyligimizni tezda bermadi, shunda juda qattiq qiynaldik. Qiynalsak ham endi shu ekanda kunimiz. Bizning uydagilarimiz, qashqadaryoliklarimiz, ota-onalarim, aka-ukalarim pul yuvarib turdi 500 mingdan. Ana ularning yordami bilan biz tirik qoldik. Ammo u karantin yumshatilganiga qaramay, yollanma mehnat bozorida tirikchilik qilish og'irlashib ketganini aytadi. Prezident bo'g'imga ham rahmat. Prezident bo'g'imim iloj boricha bizga sharoit yaratib beryapti. Xudoga shukr, mana bu yillarda erkinlik, mardikor bozorimizda ilgari quvoq-quv bo'lardi, bizni ichimizni kuydirib, hali umilisi zingillatib qo'yib ketardi bizni. Hali bu yoqqa umuman ishga chiqazdirmas. Hozir erkinlik, Xudoga shukr. Yaxshigina pulimizni topayapmiz, lekin ishlarimiz karantin uchun, hatto o'zimizning klientlarimiz kasal yo'qib qoladi degan maqsadda bizani ishga olib ketmayapti. Umidopaning orzusi o'z sohasida doimiy ish topish. Ammo byurokratik to'siqlar tufayli bu niyati yillar davomida amalga oshmagan. Mana shu o'zimning soham bo'yicha ish bo'lsa qani edi. Tarbiyachi o'qituvchiman men. O'zim o'rta ma'lumotli bo'lsam ham miyam yaxshi ishlaydi. Qani mana shu dissertatsiyalarimiz oldimizda endi ochilyapti. O'shanda menga ish bersa qani edi. Mingdan ming prezident bo'g'imga rahmatlar aytardim. Mana shuncha yildan beri mana o'qidim. O'qib turib arada mana shu yoshga kirib qoldim. Propiska masalasida bizni qiynab keldi. Mana nimamizda seni propiskang yo'q. Seni ishga olmaymiz degan kunlari bo'ldi. Pasportlarimni u yoqdan chiqib, Qashqadaryodan chiqib o'zimizning Qo'yichirchiqqa qo'yaman deb sarson-sargardon bo'lgan kunlarim bo'ldi. Qancha pullarim yo'q bo'lib ketdi. Ana shularga lekin to'g'ri endi mana erkinlik berilib qoldi. Bundan keyin qani endi bizani o'zimiz sohamiz bo'yicha ish bo'lsa, ishlasak juda ham yaxshi o'zimizni baxtiyor his etardik. Koronavirusimiz hech qachon mana bunaqada bo'lmasin. Viloyat bitsin, tugab bitsin. Hamma xotinlarimiz chiroyli ishlarga chiqib shunday boy va davlat bo'lib ketsin. Hojivona hojidoda bo'lib yurishsinlar mana shular.